Navbatdagi lavhamiz ham sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. So'nggi kunlarda shahrimizning turli ovloq joylarida begona shaxslarning shubhali harakatlarini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Lekin ularni maqsadini siz bilasizmi? Joriy yilning 28-iyun kuni Bektemir tumanining Chirchiq bo'y ko'chasida 1998-yil Toshkent viloyatining Qibray tumanida tug'ilgan Kamron o'zining shubhali harakatlari orqali ichki ishlar organlari xodimlarining e'tiborini tortdi. Uni xodimlar xolislar bilan ko'zdan kechirishdi. Kamronning yonida qog'ozga o'ralgan noma'lum modda borligi aniqlandi. Bektemir tumani jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan taqdim qilingan moddalar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazida sudga oid kimyoviy ekspertiza o'tkazilganda qonunda taqiqlanuvchi moddalar turkumiga kiruvchi alfa pirolidin valeriferon moddasi borligi aniqlandi. Moddaning umumiy og'irligi 22.4 gramni tashkil qiladi va bu ushbu to'g'risidagi xulosa Bektemir tumani ichki ishlar boshqarmasiga taqdim qilindi. Kamron Telegram Messenger orqali mahsulotni aytilgan manzil bo'yicha qabul qilib olib, buyurtmachilar yuborgan geolokatsiyaga berkitadi. Bektemir tumanining tezkor qidiruv xizmati xodimlari jami bo'lib 23 dona yigit yashirgan giyohvand moddalarni aniqlashadi. Lekin e'lonni ko'rib qoldim. O'sha kurelligi deb nima qilingan? Qiziqib ko'rdim, yozdim. Narsa bor, mana shunaqa ko'mib qo'yiladi, sen olib nechta bo'lsa o'shani ko'mgirasan deyishdi. İçki ishlar organlari xodimlarining sayi harakatlari natijasida bir necha oila farzandlarining zahri qotil domiga tushib qolishi oldi olindi. Kamron boshqalarining sog'lig'iga zarar yetkazayotganini bilsa-da, Mumay daromad ilinjida ushbu jinoyatga qo'l uradi. Ammo bir kun kelib o'zining oila a'zolari, do'stlari yoki biron yaqinlari ham giyohvandlik asriga mubtalo bo'lishi mumkinligi haqida hech o'ylab ko'rmadimikin? Osoq pul topilmasa ekan. Tabi halolik yetmese ki yok. Ben firmada 3 milyon aylık oğlardım. Şey, maşinem kredi, kredim ya. Giriştirişimde bir türlü yok ki. Tabi kana kadar bereketsiz oluydu. Bitti oğlum ha. Otan ona vazgeçme bıraktı. Şey, ahma gerçeliği oldu yok ki. Kamron bugün mehnatingni halol qilsang, huzurini ko'rasan degan maqolning ma'nosini tushunib yetgani tayin. Lekin dono xalqimiz so'nggi pushaymon o'zingga dushman deb ham bejizga aytmagan. Kamronbek ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi chora tanlangan. Hozirgi kunda dastlabki tergov harakati olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, siz ham kimsasiz joylarda begona shaxslarning shubhali harakatlarini ko'rib qolsangiz, darhol ichki ishlar organlari xodimlariga xabar bering. Ogoh bo'ling, zero ogohlik davr talabi.